assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari va tasarruf yangi videomi kuzatuvchilar bugungi videomiz ko'rib turganingizdek telefonda dubl qanchaligini bilishni o'rgataman buning uchun bizning kanalimiz o'zbekcha 24 kanaliga obuna bo'lib bu Bada videomizga birdona layk bosing esdan chiqmasin qani nda biz videoni boshladik birinchi bo'lib bizga mana shu ilova kerak bo'ladi ilovani silkasini video opисsaniyasida qoldiraman Shundan bosib kirib yuklab olishlaring mumkin qani biz mana shu ilovaga kirib olamiz birinchi bo'lib kirganimizda mana buni x qilamiz bu ilovaga internet kerak bo'ladi mana bu yerda mana yangilangan sanasigacha chiqadi o'zi kirganlaringda internetni yoqib kirsalaring bu avtomatik o'zini o'zi yangilaydi bu haqiqiy qanchaligini aytib beradi mana tepadagi mana bu mana us degani bu o'zbek so'mimiz mana shu pastdagi rubl buni almashtirsa ham bo'ladi mana buni bosib mana buni bossalar rubl tepaga chiqadi mana rublni ustiga mana bosib bir rubl bizni o'zbek so'mimizga bir yuz sakson bir so'm ellik tiyinni tashkil qilyapti endi shuni mana o'zgartiramiz bir so'm yo'q yuz so'm ming so'm bular bizdagi ming so'm pulimiz rossiyada besh so'm u ellik bir tiyinni tashkil qilmoqda mana shunday qilib bilib olishlarng mumkin endi keyingi videolarimizda dollar qanchaligini yevro qanchaligini bilishni o'rgataman o'zbekcha yigirma to'rt kanaliga obuna bo'lishni unutmang va videomizga bir dona layk bosish esdan chiqmasin videoni ilovani sсылкаsi video pesaniyasida joylashgan bo'ladi